Yana hammaga assalomu alaykum, hurmatli to'ra qurbonli hamyurtlarimiz. Bormisizlar, omonmisizlar, joninglar sog'mi? Mana bu atmosferaga e'tibor qilamiz, mana bu ko'rinishga, mana bu jozibaga e'tibor qilamiz. Azizlar, bu qayerda deb hayron bo'lishinglar mumkin. Bu To'raqo'rg'onimizda o'sha mashhur, o'zini afsonaviy nomi bilan, Loft nomi bilan mashhurlikka erishgan Loft karaokesidamiz. Bugun shu yerda Azizjon Akramov kliplarini съёмка jarayonlariga va bu yerni обзор qilishga keldik. Bu yer обзор qilmasa ham o'zi mashhur, lekin o'ta boshqacha, o'ta chiroyli holat, judayam ko'rinishiga gap yo'q. Avvalgi holatidan judayam zo'r holatga ega. Kelinglar, narxlar qulay, hamyonbop va bu yerdagi har bir xizmatlar o'ta sifatli. Va bu yerdagi xodimlar hammasi xushmuomala, tozaligi judayam maza. Oilaviy, qadrdonlar bilan, do'stlar bilan kichik tug'ilgan kunlar tadbirlari o'tkazsanglar bo'ladi. Pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Loft karaoke sizlar uchun 24 soat o'z ish faoliyatini olib boradi. Atmosferaga haqiqatda gap yo'q. Sog' bo'lasizlar.